Qadrlik do'stim, tinch amonmisiz? Huzuringizda bo'ladigan Muhabbatdan qaltis narsa yo'q nomliq asar. Men Mehribon Ismoil. Do'stlar, chamberkada tövandagi qorlarni uchirtib kelib, sizlar bilan bu temada o'rtoqlashqim keldi. Ya'ni muhabbat unchavala qaltisma emas, lekin hech narsa muhabbatda qaltis emas. Muhabbat degan bu so'zni tilga olganimizda ajoyib go'zal so'zlar, go'zal ishlar esimizga keladi. Chunki ko'nglimiz muhabbatsiz yashnamaydi, bu hayot muhabbatsiz chaqnamaydi. Muhabbatni buvamning yonchiqidagi heliqi ishki tal kamput deb bilaman. Chunki o'sha arzon, lekin eng tatli kamputlarning egasi hamon men edim. Muhabbatni yana cho'ng opamning chechimni o'rgandiki, chehrdagi shu mehrlik tabassumi deb bilaman. Chunki shu cho'nqur qo'riq iz olgan chiroydagi tabassumida cho'ng opamning yoshligiga, shundaqla shu davrning aksi bo'lgan menga cho'nqur muhabbata singan emasmi? Muhabbat u qadrdonim dadamning nima desam ma'qul deydigan, hech qachon ag'rib qolmaydigan, hech yerda til qisildirmaydigan ruhida. Sanjilaydigan qora chashlarida. Bara qiyilayotgan kuch maqturida batur. O'ma aslida chashlari qapqara, zilva bo'yliq men edi. O'mu go'zal orzulari bar bir nativan qiz edi. Men uchun hammadan kechaligan shu mehribonim onamdan men davatgan muhabbat to'kilib turadi. Ko'lkamga tangzo qilinib, yig'amga tasalli shu qirindoshlarim bo'g'ashqa har vaqt muhabbatlik inson men deyalayman. Sizlardek azizlarim bilan har bir qadamda barakatlikman. O'xshash orzu turtkisida o'xshash mijozlik do'stlarimni uchratdim. Ularning mehrlik so'zlaridan, muhabbatlik ishlaridan o'zimni topalayman. Shuning uchun deymanki, men muhabbatlikman, men eng baxtlikman. Balkim eng yaxshi vaqtda eng to'g'ri bo'lgan birini uchratdingiz. Hamda muhabbatlik yo'llariga birlikda qadam oldingiz. Hayotingizning eng go'zal chaqlarida siz bor, u bor. Demak, siz eng baxtliksiz. Haqiqatan muhabbatdan qaltis narsa yo'q. Siz medal shu eng muhabbatlik insonsiz.